Assalomu alaykum qadrli ko'rilmalar. 24 noyabrdagi Urumchidagi o't fojiasi hali ham yuragimizni puchirmoqda. Shu kundan tortib ta bugun kungacha Turkiyada va dunyoning har qaysi joylaridagi xalqimiz, tashkilotlarimiz xilma-xil faoliyatlarni qilib keldi. Shuning jumlasidan 9 dekabr juma kuni juma namozini yenib butun Turkiyadagi 77 viloyatda eng cho'ng jamiyatda shu viloyatning Xalqaro Sharq Turkiston Tashkilotlar Birligi shundaqla Turkiyadagi eng cho'ng ijtimoiy tashkilot bo'lgan IHH'ning birlikda o'rinlashtirishi bilan juma namozidan keyin ham shu shahidlarimiz uchun duo shundaqla axborot e'lon qilish yig'ini o'tkazildi. Istanbuldagilar uchun bo'lsa Fatih Camisida keng ko'lamli bir yig'ilish o'tkazildi. Butun xalqimizni, vaqt yor bo'lgan xalqimizni bu faoliyatga aktiv qatnashishga chaqiramiz. Assalomu alaykum.